Assalomu alaykum, aka katta ishqibozlar, xonadonlar, uydagilar va hammalar yaxshi. Allohimga hamd sanolar, shukrona, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga durud salom olsin. Mana qanaqalari kerak bo'lsa, bexijolat kelaverasizlar, uchirib beraveramiz. Bexijolat. O'yin, uchug'i, yurug'i tomosha qilib, yoqqanlarni tanlayverasizlar bexijolat. Par-par desalar par-par, moda desalar moda, отдельный nar desalar nar. Ammo kattalar uchirib beraveraman bexijolat. Muammosiz uchirib beraman. Tanlab-tanlab havola ochilyapti, uchirib beraveraman. Ha, jonlaring sog' bo'lsin. Ana tepalarda ham o'tiribdi kattalarni. Kataklarda ham bormikin, katakda yo'qmikin? Kataklarda ham bor ekan mana. Gap bo'lishi mumkin emas ana. Kelaverasizlar, bexijolat uchirib beraveraman. Qaysinisi xohlasalaring, ana raketa o'zi boshladi o'yinni, чубатый. Yomon solyapti ammo. Buni socham reza qo'yyapti. Buni malla вообще tusholmayapti. Hamma gapdan qo'ndirib qo'yib, qolib ketib shunaqa yo'q solyapti. Varanka qilib ketyapti o'zi ham. Uni sochi ikkovi вообще yo'q bo'lib ketyapti ikkovi mana. Meni Gulsarim hali uch ko'prikka tushgan Gulsarim bu. Bunga moda topsam, Xudo xohlasa jutlashni boshlayman bunga ham. Endi mana ichkarilarda ham kattalar bor. Xudo xohlasa ichkaridagilarni ham ko'rsatib qo'yaman mana. Ichkaridagilarni mana. Inshaalloh. Mana. Sekin уже balla tuxum haydab, tuxumga qo'yishni boshlabdi kattalar. Tuxum qo'yishni boshlabdi. Ana turingchi, siz sekin ko'rinaychi. Sekin ochsiz bo'ldi. Sekin ko'raman xolos. Ha, ochibsiz bo'ldi, bo'ldi, ochibsiz bo'ldi. Mana bu yerda ham ochishibdi mana. Bo'ldi, bo'ldi, ochibsiz, bo'ldi, bildik, bildik. Farzandli bo'libsiz. Bo'ldi, farzandli bo'libsiz. Farzandli bo'libsiz, tushundik, tushundik. Sekin oching. Mana bitta juvanacha, mana shunga bitta tuxum qo'yib qo'ysalaring, ikkinchisi ham birinchisini katta qo'ygandek katta qilib oladi Xudo xolasa. Mana bular ham Xudo xolasa tuxum qo'yibdi mana. Endi boshlabdi. Sekin kattalar akalar uchirishni kamaytirasizlar. Iloji boricha tuxum bola kattalarni haydamanglar. Ko'pcha yurishi bor, boshqa bo'lishi bor. Uni hisobiga shunaqa deyapman. Ammo mana ko'kcha ham reja qo'yyapti endi mana shu ko'kcha ham. Yomon solyapti. Kelgan odamga uchirib beraman shu kaptarni mana. 20 kun deganda ochildi kaptar. 20 kun deganda. Endi mana bag'iga полный chiqarib sekin bittadan ko'rsatamiz. Kimlargadir qanaqasi kerak bo'lsa qat'iy nazar bemalol beraveramiz, bexijolat mana. Kaptarlar mana, kaptarlar yuribdi. Ana shipir to'ldi. Shipir to'ldi. Mana shipir ham to'ldi. Pastda endi bayliqlar bor. Agar yana bironta katta rost kelib qolsa, yechamiz ularni. Mana shipir ham. Ana yana shipirga o'tdi. Ana kattalar. Shipirdan ham bir chiqarib bu qilay. Ana bo'lmasa. Ana kattalar. Ana yana shipirga chiqarib qo'ydim. Mana shipir ham to'ldi mana. Ana bo'lsa. 5-6 ta uchum ham ketdi. Mana shipirda o'tirib, terilib o'tirishdi azamatlar. Ana. Hovozamiz to'lib oldi Xudo xolasa. Bollaringga shukr. Endi yangilar bor, bularni ham yetsa rezultatini ko'ramiz. Zo'rlar chiqib qolsa, chiqdi zo'ri deb qo'yamiz. Videolar muomalabda rahmat deb bitta like bosib qo'yavering.